Xitoyliklar bozorlarga kirib kelishda indamadik. Biznesga kirib kelishda indamadik. Endi mahallalarga ham kirib kelishdi-yu. Joy ochib kutib olasizlar, birodarchilik qilasizlar, aka-ukachilik qilasizlar, bordi-keldi qilasizlar, quda-andachilik qilasizlar. Hammasi Xitoy. 3 dona o'zbek kelmaydi. Butun boy samolyotda mana. Xitoyliklar mana O'zbekistonga qanaqa kirib ketyapti? Hammasi Xitoyliklar ketdi. Mana yana kelyapti, davomi ulanib ketyapti orqagacha. Deyarli bu yerda hozir 90%mi, 80% hammasi Xitoyliklar O'zbekistonga ketyapti mana. Bu holati yarmi уже kirib ketib bo'ldi ichkariga. Mana oilaviy bular haqiqiy ko'chib ketyapti ko'cha bilan. Nima bo'lyapti? Katta samolyotda mana 3 o'zbek qolgan hamma Xitoy nimaga kelyapti? Shuncha Xitoy mana. Hammasi Xitoy. 3 dona o'zbek kelmaydi. Butun boy samolyotda mana. Xitoyliklarda O'zbekistonga kelib tadbirkorlik qilish haqida oxirgi paytda juda ham ko'p videolar ijtimoiy tarmoqlarda tarqadi. Ko'pchiligimiz bundan xabardormiz va men o'zim ham shu videolarni ko'rib boraman va shunda odamlarning fikrini kommentariyada o'qib bitta narsaga e'tibor berdimki, biz O'zbekiston xalqi ikkiga bo'linibdi. Ya'ni birinchi tomon o'zimizni vatanimizni, farzandlarimizni, kelajagimizni o'ylaganlar Xitoyliklar tadbirkorlik qilishiga qarshi. Men o'zim ham shu tomondaman, qarshiman va ikkinchi tomon bo'lsa Xitoyliklar O'zbekistonda tadbirkorlik qilishiga qarshi emas. Ya'ni ularning fikri bo'yicha bizda Xitoyliklar tadbirkorlik qilsa, mahsulotlar, bozorimiz ancha arzonlashadi. Bizga shu arzon mahsulot bo'lsa bo'ldi degan fikrni bildirishyapti. Shunga shu ikkinchi tomondagilarga aytmoqchimanki, bu Xitoyliklar hech qachon bizga do'st bo'lmaydi. To'g'ri, hozircha vaqtincha bizga arzon mahsulotlar yetkazib, bozorimizni ta'minlab, siz bilan bizga chiroyli ko'rinish mumkin, lekin Xitoyliklarning maqsadi umuman boshqa bo'ladi. Shuning uchun men aytmoqchimanki, keyin o'zimizning milliy mahsulotlarimizni sifati ham yaxshilanib boryapti, sifat darajasi ko'tarilib boryapti. Tadbirkorlarimizni, o'zimizning milliy tadbirkorlarimizni qo'llab-quvvatlasak, bizga shu yaxshi deb o'ylayman. Keyinchalik bu Xitoyliklar bizga o'rnashib olgandan keyin, zavod fabrikalarni o'ziniki qilgandan keyin bular xohlagan makr hiylasini qilishni boshlaydi va bizning farzandlarimiz bularning qo'lida qolib ketish ehtimoli yuqori. Shu tomonlarini o'ylab, o'sha ikkinchi tomondagilar yaxshilab fikr bildirsa yaxshi bo'lardi. Demak, Xitoyliklar O'zbekistonga kirib kelishyapti emas, ular kirib kelib bo'lishdi. Hozir faqat ildiz tomir yoyishyapti. Mana bu Toshkent xaritasi. Qizil nuqtalar esa hozircha ko'zga ko'rinayotgan Xitoyliklar qo'lidagi hududlarimiz. Askiya bozorini olishdi, Abu Sahini olishdi, mahallalarga joylashishdi. Shahar bo'ylab mehmonxona, magazin, market mahsulotlari uchun bir qancha joy ularga sotildi. Endi O'zbekiston bo'yicha qarasak, bu davlat xaritasi. Toshkentda sanadik bor, Navoiyda eng katta tillakon zavodlardan biri ularga o'tdi. Bu bizning resurslarimiz, lekin endi uni Xitoy qazib olyapti. Farg'onada, ko'proq Qo'qonda deylik, o'z magazin, market, savdo majmualarini katta qilib ochishyapti. U yerda ham bor. Samarqandda ham shunga o'xshash hududlar soni ortib borayotgani bor gap. Qisqa qilib aytamiz. Xitoy O'zbekistonda. Eslatib o'tsak, Xitoy avval bunday harakatlarni ko'p uyushtirgan. Qozog'istonni bosib olishga uringani esingizda bo'lsa kerak. Yoki 2011-yilda Tojikiston Parnikda gazsiz, svetsiz, toksiz isitishni, qishda ham issiq tutishni o'rgatishyapti. Mana bu tarafi oynali, bu taraf polni devor bilan tok o'xshab qo'yishgan. U gaz ham shart emas ekan, svet ham hech shart emas, tok ham kerak emas. Qishi bo'yi issiq turadi ekan. Hamma shunaqa. Do'stlar, Xitoydan katta yuk mashinalarda mana qanaqadir mana kelyapti. Hammasi Xitoyda kamazlari, Xitoylardan olasam. Oxiri yo'q. Qayerdan kelyapti bunda? Qanaqadir katta mashinami nima o'ta ham katta narsalar ekan.
%90 Xitoy egallab bo'lgan. 90%. 3 kun Toshkentda, Uzexpo sentrida, Vistivkada qatnashgan bo'lsam, 90% xitoyliklardan iborat. Asosan o'z ko'rgazmagan mahsulotlarni 90% xitoyliklar olib chiqgan. Nimaga deb o'ylaysiz? Sizga savol. Ko'pchilik tadbirkorlarimiz, ishlab chiqaruvchilarimiz aynan shu narsadan dodda. Lekin men o'ylab qaradim, bu narsa davlat tomonidan to'g'ri yo'lga qo'yilgan siyosat bo'lib tuyulyapti. Nimaga deysizmi? Sababiki bizga ishlab chiqarish rivojlanishi kerak, xalqimizga arzon mahsulotni yetkazib berishimiz kerak albatta. Aynan shu xitoyliklar kelib bizni harakatga keltiryapti. Ishlab chiqaruvchilarimizni, tadbirkorlarimizni e'tibor bergan bo'lsangiz, barcha internet saytlarida xitoyliklar kelyapti, u bo'lyapti, bu bo'lyapti. Bizda ishlab chiqarish sezilarli savdolarimiz tushgan degan gaplar bo'lyapti. Ijtimoiy tarmoqlarda shunaqa narsa bo'ladi ham. O'sha xitoyliklar kelyaptiki, bizni harakatga keltiryapti. Bo'lmasa agar biz mana bunaqa narxlarda yuraveramiz, narxlarni ko'tarib, qimmat narxlarda, oddiy misol buni sement misolida mana ko'rsatyapman. Mana bunaqa qimmat narxlarda narxni ko'tarib yuraveramiz. Olsang ol, olmasang olma qabilida ish yuritib ketaveramiz. Narxlarni oshib borishi tabiiyki xalqimiz cho'ntagiga zarar. Bo'lsa bo'lsin, xalqqa bo'lsin degan naqlga biz har doim amal qilib kelganmiz va biz imkon qadar xalqimizga arzon narxdagi mahsulotlarni taqdim etishga harakat qilib kelamiz. Albatta. Mana hozir ham aynan 90 tonna mana shu mashinada konch sementi kelgan. Ko'rib chiqamiz. To'g'ridan to'g'ri mana 90 tonnalik mashinaning ustidan 10 tonnalik mashinalarga ortyapmiz. Narxi ancha cho'ntak bo'p narx. Ancha cho'ntak bo'p. Bemalol kelib siz ham olib ketaverasiz. Mani quyidagi fikrlarimga albatta Xitoyliklarga uy sotmaylar, yer sotmaylar, uchastka sotmaylar. Xullas, Nidijinskga nima taalluqli bo'lsa, hech nimani sotmaylar o'rtoqlar. Chunki ular sotib oladi, ertaga yillar o'tganidan keyin o'sha joyi sizni o'zingizga qimmat narxga sotadi. Yoki bo'lmasa qanaqadir ishchi o'rin yaratadi, ishlab chiqarishga investitsiya kirgizib, o'zbeklarni qul qilib ishlatadi. O'rtoqlar, Xitoyliklarga sotmaylar. Maklerlar telefon qilib, investor bor, Xitoylik desa, kategoriyasiga отказ beringlar. Sizlarni katta pul bilan qiziqtirish ehtimoli juda katta. 200 minglik joyingizga 400 ming beraman deydi. 400 minglik joyingizga 600 ming beraman deydi. Pulga uchib sotib yormaylar. Kerak bo'lsa-chi $1,000,000 taklif qilsa ham joyinglarni sotmaylar. Nimaga o'zbeklar har doim qul bo'lib yashash kerak? Nima o'zbeklar shunchalik biza nima, lahmashmizmi? Yoki bo'lmasa qanaqadir robotyagimizmi? Biz o'zimizning haqqimizni, o'zimizning yerimizni berib qo'yishimiz kerak emas, o'rtoqlar. O'zbeklar birlashadigan payt keldi. O'zbekistonni hech kimga berib qo'ymaymiz, olg'a O'zbekiston. Mana Oqtepa lavash yonida qanaqadir ichimlik do'koni bor ekan, kofe menimcha. Kofe ekan. Ahamiyat bergan bo'lsanglar, mana yonida o'sha xitoycha yozuvlarni yozib qo'yishdi o'sha. Bu joy arendaga berib olgan menimcha. Xullas, O'zbekistonga Xitoy o'sha yomon qadamini bosib kirib oldi, yomon qadamini. Hech qachon yaxshi niyatda kelmagan shu paytgacha. Bundan keyin ham mana shunaqa bo'lsa kerak. Menimcha bu xitoyliklar o'sha O'zbekistonni bosib olishi o'sha konkretniy reja qilib bo'lgan. Tepadagi mutasaddi katta xodimlardan o'sha boshlab bo'lgan. Poraxo'rlar, O'zbekistonni bemalol sotib qochib ketadigan xodimlar yoki katta odamlar bemalol yo'l ochib beryapti ularga. Menimcha bundan buyog'iga o'sha qaytmasa kerak. Yaxshilikka ham olib kelmaydi bu narsa. Yaxshilikka olib kelmaydi. Mana o'zi qaranglar. Bu hech narsa emas, bu narsa o'zi. Lekin katta joylarni o'sha berib olishgan o'zbeklar xitoyliklarga berib bo'lgan. Sizlarning fikringlar qanaqa? Shu haqida aytsanglar. Sirdaryo tumani, Guliston shahri, Beruniy tumani. Boshda hamyo tarafda qayerdadir ripkoz bor ekan. Juda bepayon dala, kenglik. Mana xitoyliklarning mashinasi mana bunga narsa tushirib qo'yibdi. Temir tersaklar suv oqadigan joydan joy olishibdi. Paxtazor o'rni. Mana meniki baza qurishyapti. Ustob paxtani tomchilatib sug'arish tadbirini qilishayotgan ekan. Mana xitoylik qotib qolgan. Shashlik yeb o'tirishibdi. Mana qanaqa chiroyli joylar bular. Hali bahorda, mana bahor keldi-yu, endi xudo xolasa ko'kanamzor bo'lsa chiroyli joylar bo'lib ketadi. Bunaqa joylarni olib mana qilishyapti. Bunaqa joydan 4 ta ekan.
ba'zan. Tekinga qilishmayapti albatta. Shunaqa gap. Toshkent shahrining 60% xitoyliklar tomonidan sotib olindimi? Xitoylik tadbirkorlar kelib, bizning tadbirkor Xitoyliklar, o'zimga kirib Xitoyliklar o'rgizor deribdi. Abzal Xitoyliklar anaqa kelyapti. Xitoyliklar kirib kelyapti deyishyapti. Internetda bu mavzu ancha mashhur bo'lib ulgurdi, lekin bu unchalik vahimali narsa emas deb o'ylayman. Chunki O'zbekistonda o'zini sifati va o'zini narxi va o'zini mavqeiga ega brendlar anchagina ko'payib qoldi. Shuning uchun Xitoyga ancha qiyin bo'ladi deb o'ylayman. Balkim qimmatga ham tushishi mumkin O'zbekiston bozoriga kirib kelish. Siz nima deb o'ylaysiz? Kommentariyada o'z fikringizni qoldirib keting. Bu xitoylik do'stimiz materiallar bilan shug'ullanadi. 25 yillik tajribaga ega. Aytadiki, O'zbekistondagi asosan material bilan shug'ullanuvchilar, sizdagi savdogarlar Xitoyga borib juda ko'p arzon material olib keladi. Ayniqsa kostyum shimnikini eng arzon bizni pulga hisoblaganda 15 ming, 17 ming so'mligidan olib keladi. Mana bu misol uchun 97 ming, 100 ming atrofidagi materiallar asosan prezidentskiy standartlarga tushadigan kostyum shimlar materiali. Mana bular qimmat mana. Lekin 这个是便宜的对吗？这个便宜。这个是衬衫，不是西服。这个是。 Lekin afsuski sizlarning odamlaringiz, savdogarlaringiz mana bunaqa arzonini oladi. Nima uchun? Nimaga shunaqa deydi? Bular necha yildan beri qilayotgan bo'lsa, har bitta material, har bitta obrazesni formulasigacha biladi. Shunda ushlaydi, material tarkibida necha foiz nima borligini ko'rsatib beradi. Mana kechki gimnastikami mashg'uloti mana Xitoylar mana. Mana bu Xitoydan kelgan xitoyliklar Volkswagen'da yuribdi. Menda bitta savol tug'ildi. Nimaga bular o'zini elektromobilida yoki Lisyangida kelmagan? Ko'p ko'ryapman, asosan Xitoy nomerdagi mashinalar Mercedesda, Toyota'da, Volkswagen, Audi'da, xullas shunaqa taniqli, ishonchli brendlarda. Lekin o'zini mashinasida kelganini men ko'rganim yo'q umuman. Bir kun bitta joyda o'tirsa Toyota ovoz debdi xitoylik va O'zbekistonda ishlaydigan ekan. Keyin shunda borib, tarjimoniga ayttirib so'rattirdim. Nimaga o'zini mashinasini olmayapti? O'shani so'rang, nimaga buni olyapti desam, "Men ko'proq haydamoqchiman" deb javob berdi xitoylik. Shunda men даже shu xitoyliklar o'zi ham ishonmas ekan o'zini mashinasiga degan fikr keluvdi menga. Nu hozir ma'noda ishlab chiqarishda Xitoy o'tib ketgandir oldinga, lekin sifatlilik darajasi bo'yicha, ishonchlilik darajasi bo'yicha hali ham past. Yaxshi insonlar operatsiyamga pul yig'ishga yordam beringlar. Shu operatsiyadan ham qutulib olay. Operatsiya o'zim yengil nafas olgim kelyapti. Operatsiyamga pul yig'ishga yordam beringlar. Qizim Ominaxonga hozirda operatsiya pullarimizni yarimidan kamroq shu 20 ming yig'ildi. Undan 25 ming yana operatsiyamiz uchun kerak bo'lyapti. Iltimos qilib so'radim. Saxovat 5-ingiz xolos. Qizim uchun iltimos qilaman sizlardan. Ehsonlaring ayamanglar. Men to'yib havodan nafas olsam, tengdoshlariga o'xshab o'ynab yurishni xohlayman. Bolachalarga o'xshab o'ynashni xohlayman. Sizlardan iltimos qilaman. Allohim hammalaringni asrasin. Allohim sizlardan rozi bo'lsin.
Men ham yaqin bo'lgan e'tibor qilinglar. Rabbana satana Bidina hasanata wa qina akhirat hasanata wa qina azabannar. Rahmatga arhamar rahmi. Allohim o'tganlarga qo'yganlarning azoblarini o'z qilgin. Rahmat qizim, siz ham sog' bo'ling.